Ramazon oyi bizni shu darajada inson sifatida shakllantiradiki, Ramazonda biz ne'matni qadrlashni o'rganamiz. Chunki o'zimiz roza og'zimiz bilan ne'matga zoriqamizdi. O asrga yaqinlashganda qanchalar chanqab ketamiz. Ko'nglimiz sarxil mevalarga ketadi. Nafs uni xohlayapti. Zoriqayapmiz. To'g'rimi? Suvga, ovqatga ko'zimizni oldida turibdi. Lekin unga yeta olmaganligimizning sababi og'zimiz berk, roza og'zimiz. Odamlar bor, ularni ham ko'ngli ketadi. Yaxshi yeyishga, yaxshi kiyishga u ham yeta olmayapti. Uni yeta olmaganligining sababi qo'li yupqaligi. Shuning uchun olib bolasiga yedira olmayapti. Bir usti yupun odamni ko'rsanglar masxara qilmang. O'rtog'ingiz, qo'shningiz, qarindoshingiz u bola chaqasidan ortirib o'ziga qara olmayapti. Ramazon bizga mana shunday odamlarning ahvolini anglab yetishimizga imkon beradi. Chunki o'zimizni boshimizdan o'tdi. Ko'ngil ketgan vaqtda ko'ngil ketgan narsaga yeta olmaslik alamini tanimizdan o'tkazdik. Ko'nglimiz ketyapti. Ko'ngil ketgan vaqtda ko'ngil ketgan narsaga yeta olmaslik bu juda alam qiladi. Shunaqa odamlar bor. Ularni ham ko'ngli ketadi. Ko'ngli ketgan paytda ko'ngli ketgan narsaga yeta olmaydi. Ana o'shanday odamlarning ahvolini anglab yetamiz.